Shavkat Mirziyoyev avtobusda Shota Rustaveli ko'chasini ko'zdan kechirdi. Prezident 15-oktyabr kuni Toshkent shahrining Yakkasaroy tumanida bo'lib, Shota Rustaveli ko'chasida amalga oshirilgan rekonstruksiya ishlarini ko'zdan kechirdi. Ushbu ko'cha poytaxtimizning bir nechta tumanlarini bog'lovchi markaziy ko'chadir. Transportlar harakatiga qulaylik yaratish maqsadida uning Mirobod ko'chasidan Choshtepa ko'chasigacha bo'lgan qariyb 7 kilometrlik qismi rekonstruksiya qilindi. Endilikda 10 ta qatnov qismiga bo'lingan yo'lning 6 ta qismida avtomobillar, o'rtada ajratilgan maxsus yo'lda esa 2 ta yo'nalishda avtobuslar harakatlanadi. Qolgan 2 ta yo'lak esa avtomobillar to'xtab turishi uchun mo'ljallangan. Prezidentimiz avtobusda yurib, yo'lovchilar bilan samimiy suhbatlashdi ham. Hadicha, necha kirgansiz? Qayerga boryapsizlar salom? Yoqayaptimi? Umumiy qiymati 19,2 million dollarlik ushbu loyiha natijasida yo'lovchi oqimi soatiga 2500 dan 6000 kishiga ortdi. Shuningdek, sutkasiga 40 mingta avtomobil o'tkazish imkoniyati yaratilib, o'rtacha tezlik soatiga 23 kilometrdan 30 kilometrgacha yetkazildi. Eng muhimi, bu o'zgarishlar natijasida xavfsizlik darajasi oshib, yo'l transport hodisalari kamayadi.